assalomu alaykum yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi assalomu alaykum tanishing bugun dasturimizda avval haydalgan avtomashina sotib olmoqchimisiz avtomobil tarixi ma'lumotlarini taqdim etish bo'yicha davlat xizmati ishga tushdi yangi o'zbekistonda el aziz inson aziz qoraqalpog'istonda mustaqilligimizning 31 yilligiga bag'ishlab o'tkazilgan tadbirlarda ko'plab san'atkorlar ham ishtirok etmoqda yurtimiz shaxmatchilarining yutug'ini ozarbayjonlik shoir ham o'z she'rida e'tirof etdi navoiyda 38 nafar sobiq mahalla raisiga nima uchun ishdan bo'shatish nafaqasi to'lab berilmadi tarvuz xavflimi namanganda er xotin tarvuzdan zaharlanib vafot etdi armaniston poytaxti yerevandagi ulgurji bozorida yuz bergan portlashlar oqibatida qurbonlar soni 6 nafarga yetdi turkiyaning Konya shahrida davom etayotgan beshinchi islom birdamligi o'yinlarining navbatdagi kunida ham sportchilarimiz oltin medalga sazovor bo'lishdi odatda ikkilamchi bozordan avval haydalgan avtomashinani sotib olishda ko'p ikkilanamiz sababi jiddiyroq yo'l transport hodisasiga uchragan yoki garovga qo'yilgan mashina emasmi emasmikin degan xayol paydo bo'ladi Dar haqiqat, endi mashina oldi sotdisidagi ushbu jarayonda fuqarolarga yengillik beruvchi xizmat paydo bo'ldi avtomobil tarixi ma'lumotlarini taqdim etish bo'yicha davlat xizmati ishga tushdi uning o'ziga xosliklari va avtomobil haqidagi ma'lumotnomani olish tartibi haqida azizaxon khon, ilyosxonova xabar qiladi endi ikkilamchi bozordan avtomobil xarid qilmoqchi bo'lsangiz uning tarixiga oid ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ldi hukumatning tegishli qarori bilan avtomobil tarixi ma'lumotlarini shartnomaviy asosda davlat xizmatlari markazi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali aniqlash bo'yicha yangi xizmat ishga tushdi avtotransport vositasini texnik ko'rikdan o'tkazish jarayonida avtotransportning bosib o'tgan masofasi to'g'risidagi axborot jumladan texnik ko'rikdan o'tkazuvchi tadbirkorlar tomonidan ham majburiy tartibda axborot tizimiga kiritiladi avtomobil tarixi ma'lumotlari bir qancha axborotni o'z ichiga oladi birinchisi bu fuqaro huquqiy shartnomalar ya'ni oldis sotdi meros hadya bilan bog'liq ma'lumotlar ikkinchisi avtomobil transportini garovga qo'yilganligi yoki yo'qligi uchinchisi avtomobil transportiga nisbatan taqiqni mavjudligi yoki yo'qligi avtomobil transportiga tegishli jarimalar mavjudmi yo'qmi uchinchisi avtomobil transporti agar bojxona rasmiylashtiruvidan o'tgan bo'lsa bojxona rasmiylashtiruvidan qachon o'tganligi bojxona rasmiylashtiruvida aks etilgan ya'ni narxi e, to'g'risidagi ma'lumotlar shuningdek avtomobil transporti bilan bog'liq yo'l harakati hodisasini sodir etganligi yoki yo'qligi mazkur avtomobil transporti bilan yo'lovchi tashishga litsenziya olingan bo'lsa mazkur litsenziya qachon olinganligi to'g'risidagi ma'lumotlar aks ettiriladi avtomobil tarixi ma'lumotnomalarini taqdim etish bo'yicha davlat xizmatidan foydalanish uchun so'rovnoma yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali onlayn yoki davlat xizmatlari markazi orqali offlin shaklda to'ldirilishi kerak xizmat haq sifatida bazaviy hisoblash miqdorining o'n foizi ya'ni o'ttiz ming so'm miqdorida yig'im undiriladi ma'lumotlar real vaqt rejimida tayyorlanadi va ariza beruvchiga taqdim etiladi mygov saytiga kirgandan so'ng xizmat nomi qidiriladi va xizmatdan foydalanish tugmasi tanlaniladi bunda birinchi qadam ya'ni xizmatdan foydalanish tartibi bilan tanishilib ariza beruvchi ommaviy talablari bilan tanishib chiqib keyingi etapga o'tadi keyingi etapda ariza beruvchiga tegishli ma'lumotlar ya'ni uning familiyasi ismi otasining ismi pasport seriya raqami jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqami telefon raqami hamda hudud tuman manzillari kiritiladi hamda ushbu yacheykaga je, avtomobil transportini davlat raqami kiritiladi keyingi yacheykaga esa avtomobil transportiga tegishli texnik pasport seriyasi hamda raqami kiritiladi shundan so'ng ariza beruvchi tomonidan mazkur xizmatdan foydalanish uchun belgilangan tartibdagi yig'im to'lanadi hamda barcha tegishli ma'lumotlar taqdim etiladi shundan so'ng e, fuqarolarimizga e, mazkur xizmat bo'yicha mana shu ko'rinishdagi ma'lumotnoma taqdim etiladi ma'lumotnoma shaxsga doir ma'lumotlar oshkor etilmagan holda beriladi avtotransport mulkdori tomonidan o'z avtomobil tarixini bilish uchun yo'llangan so'rovnomalar bundan mustasnodir mazkur xizmatdan foydalanuvchilar o'zbekiston respublikasida ro'yxatdan o'tgan barcha avtomobil transporti to'g'risidagi ma'lumotlarni e, no olish mumkin faqatgina istisno holatlarimiz mavjud mazkur holatlar quyidagilar birinchi tezkor qidiruv faoliyatini amalga oshiruvchi organlar mudofaa va xavfsizlik organlari shuningdek huqu muhofaza qiluvchi organlarga tegishli bo'lgan avtotransport vositalari bundan usosli hisoblanadi yangi o'zbekistonda el aziz inson aziz shu shior ostida mamlakatimiz mustaqilligining o'ttiz bir yilligini keng nishonlash bo'yicha joylarda madaniy ma'rifiy tadbirlar boshlab yuborildi qoraqalpog'iston respublikasi bo'ylab tashkil etilayotgan ana shunday bayram tadbirlarida ko'plab san'atkorlar ham ishtirok etishmoqda yangi o'zbekistonda el aziz inson aziz joriy yil mamlakatimiz mustaqilligining o'ttiz bir yillik bayrami ana shu shior ostida o'tkazilishi belgilangan bayram oldi madaniy ma'rifiy tadbirlar qoraqalpog'iston respublikasining barcha shahar va ba tumanlarida ham boshlanib ketdi madaniy ma'rifiy tadbirlarda o'tgan o'ttiz bir yil ichida butun mamlakatimizda olib borilgan islohotlar so'nggi yillarda inson uchun tamoyil asosida amalga oshirilayotgan say harakatlar yurtdoshlarimiz ongu shuuriga yetkazilmoqda shu bilan birga madaniy tadbirlarda yurtdoshlarimizga bayram kayfiyatini ulashishga e'tibor qaratilayapti xususan o'zbekiston va qoraqalpog'iston xalq artisti yulduz usmonova hamda bir qator qoraqalpog'istonlik san'atkorlar ishtirokidagi gala konsertlar qoraqalpog'istonning mo'ynoq bo'zatov hamda taxta taxtako'pir tumanlarida shuningdek nukus shahridagi yozgi ochiq teatrda tashkil etildi ushbu tadbirlarda ishtirok etayotgan yurtdoshlarimiz bayram oldi o'tkazilayotgan tadbirlardan mamnun yu opalarimizi qo'sib aytib bizlarga juda kayfiyatimizga juda otirishunday elimiz tinch bo'lsa hamisha yoshlarimizni chempionatlari juda yaxshi bo'ladi yulduz usmonovaning мәдени шығарып жұмыстан бос уақытымызда кешке қойған екен қуанып жатырбыз мінекей достарымыз қонсыларымыз құда қа отырмыз әлбетте біздің елімізге тыныштық жарасады осындай жақсы жақсы концертлерде әрдайым келіп қатынасып қолдап қуатлауға шақыраман қалқымызды bu kabi tadbirlardan ko'zlangan maqsad mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarni insonlar uchun amalga oshirilayotgan say harakatlarni xalqimizga yetkazish yosh avlodni ona vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash eng chekka hududlarda istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimizning ham bayram kayfiyatini ko'tarishdan iborat tashkil etilayotgan har bir tadbirda esa ona vatan o'zbekiston tinchlik osoyishtalik mavzulari tarannum etilmoqda <laughs> davom etamiz. ijtimoiy tarmoqlarda namangan viloyatining norin tumanida bir oila tarvuzdan zaharlangani natijasida ularning ikki nafari ya'ni oila boshliqlari bo'lgan er xotin vafot etgani haqidagi xabar tarqaldi ularning ikki nafar qizlari og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizilgani ham ma'lum bo'ldi xo'sh ularning holati qanday Muhbirimiz baxtiyor mamajonov mavzuga oydinlik kiritish maqsadida mavzuni o'rgandi respublika bosh prokuraturasi matbuot xizmati xabariga ko'ra joriy yilning o'n birinchi avgust kuni soat to'qqizu o'ttizlarda norin tumani kattayadok mahallasi g'ofur g'ulom ko'chasi bir yuz o'n sakkizinchi uyda yashovchi oila o'z yashash xonadonida ovqat va yettinchi avgust kuni tuman dehqon bozoridan sotib olingan hamda ikki kun muzlatgichda saqlab to'qqizinchi avgustda iste'mol qilingan tarvuz mahsulotidan zaharlangan oqibatda xonadon sohiblari er xotin yashash xonadonida vafot etgan ikki nafar qizi va nabiralari tuman tibbiyot birlashmasining yuqumli kasalliklar bo'limiga joylashtirilgan norin tumanlararo sanitariya tibbiy ekspertiza bo'limining dastlabki ma'lumotiga ko'ra fuqarolarning o'limiga noma'lum agentdan zaharlanishi ichki a'zolar shok holati qonning suyuq holda bo'lishi surunkali yurak ishimik kasalligi o'tkir miya va o'pka shishi o'tkir yurak qon tomiri va nafas yetishmovchiligi sabab bo'lgan deb ko'rsatilgan biz holatga aniqlik kiritish maqsadida tuman tibbiyot birlashmasida bo'ldik norin tuman tez yordam bo'limiga o'n birinchi avgust soat ertalabki sakkizu elliklarda norin tuman katta yoydo mahalla fuqarolar yig'ini g'ofur g'ulom ko'chasida joylashgan uyga murdaga chaqiruv bo'lgan ushbu holat bo'yicha xonadonga tez yordam xodimlari yetib borgan mahalda ushbu xonadonda yashovchi ellik to'rtinchi yilda tug'ilgan erkak va xonadon bekasi bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilda tug'ilgan ayol o'lik holatda bo'lgan biologik o'lim qayd etilgan ushbu holat bo'yicha zudlik bilan belgilangan tartibda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabarlar berildi xonadonda yashovchi bir ming to'qqiz yu sakson oltinchi yilda bir ming to'qqiz yuz to'qson birinhi yilda ikki ming o'n ikki hamda ikki ming o'n oltinchi yillarda tug'ilgan uh, fuqarolarda ichak faoliyatini buzilishi kuzatilayotganligi aniqlanib tuman tibbiyot birlashmasi yuqumli kasallar bo'limiga o'n birinchi avgust ikki ming yigirma ikkinchi yil kuni soat to'qqizlarda olib kelinib joylashtirildi hamda ularga zudlik bilan davo muolajalari amalga oshirildi hozirgi kunda bemorlarni <laughs> holati qoniqarli vafot etgan fuqarolarni tarvuzdan zaharlandi degan ma'lumotlar <laughs> hozirgi kunda asossiz bo'lib ulardan olingan laboratoriya <laughs> tahlil natijalari hali chiqqani yo'q ushbu holatlar yuzasidan sud med ekspertiza xulosalari hamda laboratoriya tahlillari chiqqandan so'ng qo'shimcha yana ma'lumot berib o'tamiz ayni paytda kasalxonada kerakli muolajalarni olgan opa singil va ularning farzandlari sog'ayib bugun oilalariga qaytishdi vafot etganlarning zaharlangani sababiga aniqlik kiritish maxsus bilim talab qilinishini inobatga olib sud tibbiy ekspertiza tayinlangan mazkur holat bo'yicha tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda baxtiyor mamajonov ibrohim hamdamov yoshlar odam savdosi jinoyati bilan sudlanayotgan ikki fuqaro 2022 yil mart oyida o'zbekistondan qizlarni nepal davlatiga olib borib u yerda fohishalik qilish bilan shug'ullantirish hamda shu yo'l bilan boylik orttirish haqida kelishib olishadi ammo ularning rejasi amalga oshmay qoldi joriy yilning aprel oyida gumonlanuvchilar huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlari tomonidan qo'lga olinadi surishtiruv va tergov harakatlari tugagach ish iş, jinoyat ishlari bo'yicha Murobot tuman sudida ko'rib chiqildi jinoiy rejaga ko'ra sudlanuvchi ayol o'zbekistondan nepalga fohishalik qilish uchun boradigan qizlarni topib ularni yollashi tergov davrida topishning ilojisi bo'lmagan uchinchi shaxsdan elektron aviachiptalarni olib qizlarni aylanma yo'llar orqali nepalga yuborish kerak bo'ladi sudlanuvchi erkak esa andijon viloyatidan kelayotgan qizlarni o'z mashinasida ohangaron tumanida kutib olishi keyin toshkent xalqaro aeroportiga olib ketishi kerak edi uchinchi shaxs qizlarni nepalga e kelishi uchun aviachipta hamda viza hujjatlarini rasmiylashtirishi va u yerda kutib olib fohishalik qilish bilan shug'ullantirishi kerak bo'ladi mazkur rejani amalga oshirish uchun sudlanuvchi yigit andijon viloyatidan kelgan ikki nafar qizni ohangaron tumanida kutib oladi va ularni o'z uyiga olib boradi ayni paytda u bilan birga sudlanayotgan ayol ya'ni o'zining yaqin qarindoshiga uchrashtiradi qizlarni tanimasdim oldin umuman shu manga shu bir ikki kun tanishdik o'sha oqa taksi bo'lib ohangaon ohangarondan toshkent viloyat toshkent shahariga aeroportiga olib kelganman chet elga ketyapmiz deyishdi işte. ki de man so'raganim yo'q qaysi davlatga ketyapsizlar yoki nima ishga ketyapsizlar deb so'ramaganman chunki manga qizig'i yo'q edi ular orada bir ikkita ko'rsatmalar berilganlari qilganman o'shaning uchun shu yerdaman lekin qilgan ishimdan pushaymonman şey kim edi sizga olib kelgan u yerga deb qizlarni chet eldagi bir inson aytgan uni tanirdim oldindan o'zimni qarindoshim bo'ladi xolovaycham bo'ladi ohangaronda sudlanuvchi ayol qizlarni o'zbekistondan chiqib ketishi uchun tushuntirishlar beradi shuningdek toshkent xalqaro aeroportini foydalanish uchun PCR test ma'lumotlarini qalbakilashtirib beradi jabrlanuvchilarning ta'kidlashicha sudlanuvchilar ulardan biror shaxsga nisbatan davosi yo'qligi haqida tilxat ham yozdirib oladi ammo panjara ortida turgan ayol sud jarayonida bu fikrlarni to'liq tasdiqlamadi qizlarning chet elda qanday ish bilan shug'ullanishini bilmaganligini aytdi mani opacham bo'ladi u. chet eldagi indoneziyadagi opacham menga iltimos qilgan ikkita mehmonim kelyapti degan andijondan degan ularni kutib olasan degan keyin man aytdim opachamga man dedim qaynonamni onasini mazasi yo'q onkologiceski bolnitsada yotadi vaqtim yo'q dedim agar vaqtim bo'lsa dedim mehmonlaringizni kuzatib dedim mayli dedim jo'natib yuboraman dedim indoneziyaga kelish kerak dedi oldimga dedi dokumentlari dedi Sam telefoningga jo'nataman dedi menga aytdi u qizlarni telefoni ishlamas ekan dedi menga aytdi keyin bo'pti agar jo'natsangiz jo'nating vaqtim bo'lsa qilaman bo'lmasa yo'q dedim Avbacham turkiyada ham ishlagan turkiyadan bir oymi ikki oymi bo'lgundi kelganiga ya, undan keyin Rossiyaga ketdi indoneziyaga ketdi keyin u qizlar keldi sanjar kutib oldi man xolamni uyida edim Qaynanam kelgan bora borolmadim sudlanuvchilar qizlarni ohangarondan toshkent xalqaro aeroportiga olib keladilar va ularni toshkent sharja sharja katmandu yo'nalishi bo'yicha o'zbekistondan chiqarib yubormoqchi bo'lgan paytlarda huquqni muhofaza qilish idoralari vakillari tomonidan qo'lga olinadi o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir <laughs> moddasi 2 qismi b E, z i bandlar va 228 moddasi 2 qismi b bandidi nazarda tutgan jinoyatni sodir etganda aybdeb topilib unga o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 135 moddasi 2 qismi b y z i bandlari bilan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanshiukin xuddi shunday ikkinchi sudlanuvchiliga ham o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 135 moddasi 2 qismi b ye z i bandlari bilan o'tashliki uchun olti yilu bir oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlasish so'rayman tomonlarning fikrini eshitib işte bo'lgach sud maslahatxonaga kirib chiqdi va hukmni o'qib eshittirdi o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 59 moddasi tartibida tayinlangan jazoni qisman qo'sh yo'li bilan o'tashligi uchun 5 yil bir oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin tayinlangan jazo umumiy tartib kaloniyada o'tartirilsin jazo muddati 2022 yil 6 apreldan boshlab hisoblansin sudlanuvchilarga nisbatan qo'llanilgan qamoqqa olish tarzi ehtiyot chorasi aslicha qoldirilsin tomonlar apellyatsiya shikoyati kiritmagan taqdirda hukm yigirma kundan keyin qonuniy kuchga kiradi nodirbek shamsiddin rahmatulla qudratov yoshlar ma'lumki prezidentning mahalla va nuroniylarni qo'llab quvvatlash vazirligini tashkil etish to'g'risidagi farmoni asosida mahalla fuqarolar yig'inlaridagi rais o'rinbosari lavozimlari tugatildi mehnat qonunchiligiga binoan mazkur lavozimlarda ishlaganlarga ish iş o'rni qisqargani inobatga olinib kompensatsiya bilan birga ishdan bo'shatish nafaqasi ham to'lanishi lozim ammo ayrim hollarda bu nafaqa o'z vaqtida to'lab berilmadi muxbirimiz xatirchi tumanidagi holat misolida mavzuni davom ettiradi xatirchi tumanining samarqand mahallasida obodonlashtirish tomorqa va tadbirkorlik masalalari bo'yicha maslahatchi bo'lib ishlagan fuqaroning ish o'rni qisqardi sobiq xodimga mahalla va oilani qo'llab quvvatlash bo'limi tomonidan ogohlantirish xati berilib mazkur muddat pullik kompensatsiyaga almashtirildi biroq haq huquqini bilgan fuqaro bir martalik beriladigan ishdan bo'shatish nafaqasini olmaganini anglab yetdi hamda mana shu masala bo'yicha adliya bo'limiga murojaat qildim ariza bilan va mana shu arizam orqali addiya bo'limi tekshirib ko'rib chiqib murojaatimiz orqali mana shu oxirgi oyligimizni olib berildi xatirchi tuman adliya bo'limi tomonidan mehnat munosabatlaridagi nizolar bo'yicha ish yurituviga qabul qilingan arizalar o'rganilganda hududdagi oltmish sakkizta mahalladan o'ttiz sakkiztasida mahalla raisi o'rinbosarlariga ishdan bo'shatish nafaqalari to'lab berilmagani ma'lum bo'ldi hududdagi o'ttiz sakkizta mahalla raisi o'rinbosarlariga to'qson ikki million bir yuz sakkiz ming so'mlik ishdan bo'shaish nafaqalari to'lanmasdan qolinganligi aniqlandi va monitoring natijasidagi kiritilgan ta'sir chora ya'ni taqdimnomaga asosan mahalla va oilani qo'llab quvvatlash bo'limi tomonidan ishdan bo'shatilgan o'rinbosarlarga to'qson ikki million bir yuz sakkiz ming so'mlik ishdan bo'shash nafaqalari to'lab berilishi ta'minlandi dasturimiz davom etadi oliy o'quv muassasalariga imtihon jarayonlari davom etmoqda jizzax viloyatida ham imtihon uchun ochiq maydon sug'diyona markaziy stadioni tanlangan bo'lib har kuni ikki smenada besh nafar abituriyent uchun joylar hozirlangan abituriyentlardan imtihonga kirish uchun belgilangan vaqtda shaxsni tasdiqlovchi hujjat hamda davlat test markazidan olinadigan ruxsatnoma talab qilinmoqda xolos o'tkazilayotgan test jarayonlari xususida muxbirimiz lavhasi jizzaxda imtihon adolatli o'tishi faqat eng bilimlilargina o'qishga kirishini ta'minlash uchun abituriyentlar bir nechta tekshiruv bosqichidan o'tishyapti qo'riqlash xizmati xodimlari tekshiruvlari shaxsni yuzdan tanib aniqlovchi zamonaviy texnologiyalar hududga o'rnatilgan ko'plab kuzatuv kameralari ehtimoliy qing'irliklarning oldini olish uchun xizmat qiladi ammo har qanday texnologiyaga chap berib imtihonga telefon olib kirgan abituriyentlar ham uchrab turibdi mana bu qiz ham o'z bilimiga ishonmagan chog'i telefon bilan qo'lga tushdi dalolatnoma rasmiylashtirilib imtihondan chetlatildi jizzax shahridagi sug'udiyona markaziy stadionida ertalabki va kechki smenalarda ikki ming sakkiz yuz yigirma nafardan bir kunda jami besh ming olti yuz qirq nafar abituriyentlar imtihon topshirishlari uchun sharoit yaratilgan jizzax viloyatida test sinovlarini o'tkazish uchun bitta stadion hududida uchta sektorda jami ikki ming sakkiz yuz yigirma nafar abituriyent uchun joy tayyorlangan demak bi smenada ikki ming sakkiz yuz yigim nafar abituient test sinovlarida ishtirok etish mumkin test sinovlariga demak shasini tasdiqlovchi hujjatsiz e, kirish mumkin emas bir necha abituriyentlarda xuddi shunday e, pasportining e, nusxasini olib kelish holatlari kuzatilganligi uchun ular test sinovlariga kiritilmadi eslatib o'tamiz jizzaxda imtihonlar har kuni ikki smenada bo'lib o'tadi va so'nggi imtihon kuni 20. avgust etib belgilangan o'zbekiston shaxmatchilarining hindistonda 188 yuz davlat jamoalari ishtirokida o'tgan 44 to'rtinchi jahon shaxmat olimpiadasida g'oliblikka erishgani barchamizga cheksiz iftixor bag'ishladi bu muvaffaqiyat xalqimizning intellektual salohiyati nechog'li baland ekanligini dunyoga yana bir karra namoyish etdi darhaqiqat hali bizni hindistonning chena shahrida o'tgan qirq to'rtinchi butunjahon shaxmat olimpiadasida g'oliblik shukuhi tark etgani yo'q ushbu shaxmat olimpiadasida o'zbekiston nomini ulug'lagan nodirbek abdusattorov nodirbek yoqubboy javohir sindorov jahongir va shamsiddin vohidovlarning nomlari nafaqat hamyurtlarimiz balki dunyo jamoatchiligi tomonidan ham alohida e'tirof etilmoqda xususan ozarbayjonlik taniqli shoir o'zbekiston yozuvchilar uyushmasi faxriy a'zosi Aqif Azal onların usbu yutuqdan ilhamlanib özbek dilida şe'r bitti. Oltin avlad yenə möhrünü bastı istiqlalın zəfər salnaməsinə. Üzbəkstan naman zərbən dağazdə cəhan şahmatının şoh sifəsinə zəka vətənin oltin Meyvesidir bu, yurtte nadir bekler bu. Asan imaz tapıp bar ilacını tepekkür çöksün şundey zapt etiş. Hazilekem depme şetrenç tacını onun vatanede kolge kilitiş. bilasizmi qardosh yurtning taniqli ijodkori har bir g'olib shaxmatchimizning nomini o'zbekistonda ushbu tafakkur o'yiniga berilayotgan ulkan e'tibor va rag'batni o'z misralarida mohirlik bilan ifodalagan Dar haqiqat, iste'dodli sportchilar o'z nomini nafaqat yurtimiz balki dunyo tarixi sahifalariga muhrlay oladi dasturimizni mamlakatimiz sportchilarining shu kunlarda dunyo arenalarida bo'lib o'tayotgan nufuzli musobaqalardagi samarali ishtirokiga oid xabarlar bilan davom ettiramiz demak azizlar diqqat qiling yangi davr dasturida sport sahifasiga navbat beramiz va sport olamiga oid bo'lgan xabarlarni e'tiboringizga havola etamiz turkiyaning konya shahri mezbonlik qilayotgan 5 islom birdamligi o'yinlari qizg'in kurashlar ostida davom etmoqda musobaqaning navbatdagi kuni ham vakillarimiz uchun muvaffaqiyatli kechdi xususan og'ir atletika bo'yicha bellashuvlarda 89 kg vazn toifasida mamlakatimiz sharafini himoya qilgan sarvarbek zafarjonov shu kuni 3 ta oltin medaliga sazovor bo'ldi U dast ko'tarish mashqida 167 kg natijani qayd etdi siltab ko'tarish mashqida 199 kg to'qson to'qqiz kilogram toshni bo'ysundirgan vakilimiz ikki kurash bo'yicha ki, 366 yuz ko'rsatkichga erishdi shuningdek badiiy gimnastikachilarimiz sharafiga yana madhiyamiz yangladi. guruh mashqlarida ishtirok etgan qizlarimiz yakunda eng yaxshi natijani ko'rsatib oltin medallarga ega chiqishdi vakillarimizning 5 xalqi dasturdagi namoyishi 34.750 ballga baholandi bundan tashqari badiiy gimnastikachimiz taxmina ikromovaning xalqi bilan qilgan chiqishi eng yuqori 33.650 ballga loyiq ko'rildi bu bilan u jamoamiz hisobiga navbatdagi oltin medalni taqdim etdi shuningdek yuz metrga erkaklar o'rtasida batirflay usulida suzish dasturida qatnashgan eldorbek usmonov 53.79 soniya ko'rsatkich bilan bronza medaliga egasiga bo'ldi. erkin usulda suzish bo'yicha 200 metr masofada kechgan bahslarda yana bir sportchimiz aleksey tarasenko kumush medalni qo'lga kiritdi musobaqadan o'rin olgan qilichbozlikning rapira yo'nalishida o'z imkoniyatini sinovdan o'tkazgan ham yurtimiz muhammad yusuf asranov esa oltin medalga ega chiqdi u finalda turkiyalik martino minutadan ustun keldi eng so'nggi xabarimiz edi voqealar rivojini yangi davr ko'rsatadi dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni demak telegram sahifamizda ham kuzatib borishingiz mumkin omon bo'ling xayr